tomoshabinlar yo'q bo'lsa xuddi o'zigiz mashg'ulot qilay turganga oddiy bir ko'chada futbol o'ynab turganga o'xshaydi futbol muxlislar <muchly> bilan muxlislarsiz <muchly> <muchly> futbol <muchly> futbol <muchly> emas <muchly> judayam yaxshi his qilyapmiz o'zimizni mana bunaqa muammolardan keyin o'ylaymanki hozir muxlislar qaytgan muxlislar ham xursand biz ham xursandmiz futbol muxlislar uchun o'ynaladi iloji men yanayam nima qilyapman iloji boricha yuz foiz muxlislar kelib bizni doim qo'llab quvvatlab turishsa biz yana yam yaxshi natija ko'rsatishga harakat qilamizto'g'ri buda har bitta jamoa futbolchi o'zini maydonida o'ynagandan keyin muxlislari qo'llab quvvatlab turadi shaxsan men uchun muanton hamma joyda deb o'ylayman biz buramga boramizmi changraygami qayerga borsak hamma joyda muxlislarimiz kelib doim bizni qo'llab quvvatlab turishdi meni shu tarafdan hayron qoldirgan taraflari shu muxlislarga rahmat aytaman doim bizni qo'llab quvvatlab turishganiga rahmat aytaman muhlislarga Sardar mirzayev muanton united futbolchisi meni pozitsiyam hujumkor yarim himoyachi การเดินทางมาสานต่อเรื่องราวหมายเลขสิบในถิ่นเมืองทองยูเนเต็ดย่อมเต็มไปด้วยความกดดันตลอดจนความคาดหวังที่สูงจากเหล่าสาวกกิเลนพยองทุกคนถึงแม้ว่าซาดอมีซซเยฟจะประสบความสําเร็จในดินแดนบ้านเกิดทั้งในระดับสโมสรตลอดจนการลงเล่นให้กับทีมชาติอุซเบกิสถานหากแต่จำน,นวน13ประตูที่ทําได้ในฤดูกาลแรกบนเวทีไทยลีกก็เป็นคําตอบที่บ่งบอกได้ว่าตัวเขามีความสําคัญต่อสโมสรแห่งนี้ man futbolga kirib kelishimni sababi dadam orqali bo'lgan dadam birinchi murabbiyim desam ham bo'laveradi men futbol akademiyasida shug'ullanganman undan keyin shu o'n olti o'n yoshimda professional futbolni boshlaganman dadam chunki futbolni yaxshi ko'radi o'zim ham futbolni yaxshi ko'raman farg'ona shaharimizga keladigan bo'lsak judayam chiroyli shahar borsalaring ko'rasizlar yoat sizlarga <laughs> ham o'zbekiston futbolchilarini aytmoqchi bo'lsam yosh bolalarni texnik tarafdan judayam kuchli faqat hozir o'zbekistonda shunaqa agar balkim shu tailand bo'ladurgan sistemada gă, e'tibor bo'lsa o'zbekiston futboliga e'tibor bo'lyapti ham e'tibor bo'lsa yana ham anaqa katta darajaga chiqadi o'zbekiston futboli hozirgi oxirgi ikki yilda ozgina pastlagan sababi avlod almashyapti şey e, oldinlari besh yilcha oldin o'zbekiston futboli juda yam kuchli bo'lgan biz o'ynagan payt o'sha raqobat juda ham kuchli bo'lgan biz uch e, marta o'zbekiston chempioni bo'lganman e, ikki marta o'zbekiston kubogini yutganman shundan keyin o'zimda e, boshqa joyda sinab ko'rish niyati bo'lib taylandga keldim ha bu to'g'ri gapiz men kelganimda jamoa rahbari Mr. Ranarit shu nomerni berib bu nomer e, biz uchun juda ham muhim chunki bu yerda o'sha terasil degan futbolchi lekin to'g'risini aytaman terasilni men tanimas edim terasil kim qanaqa chunki Tayland futboli haqida menda ma'lumot juda ham oz edi terasil kim qanaqa bilmasdim shu Mr. Ranarit kelib shu nomer biz uchun muhim deb menga ishonib bergan boshida bu nomer muhimligini unchalik his qilmaganman keyin o'yinlar boshlangandan keyin tailand futboli haqida ma'lumotlar bilib boshqa qilganimdan keyin shundan keyin bu nomerni qanchalik muhimligini his qilib mas'uliyati bo'lib yana ham ko'proq harakat qildim shu nomerni mas'uliyatidan keyin bu aytyapmanku adaptatsiya moslashish jarayoni ozgina qiyin bo'ldi jarohatlar shunaqalar ko'p bo'lgandan keyin shu vaqt orasida biz yaxshi natija qilmay turganimizda trener almashib mario keldi mario kelgandan keyin baribir atmosfera o'zgardi ichki muhit atmosferasi o'zgargandan keyin biz qaytdik и e, shundan keyin ko'proq gol urishni boshladik e, men o'n uchta gol urdim tay ligasida pop berle urdi jamoaga hammamiz e, e, moslashib yordam berdik bu Baş, ozgina boshida adaptatsiyada qiyin bo'ldi mario kelgandan keyin hammasi o'zgarib ketdi shundan keyin natijalar ham yaxshi bo'ldi anton qaytdi yaxshi nimalarga shu natijasida mana 13 ta gol urdim tay ligasida bu shaxsan men uchun ham bu yil yana ham to'g'ri hozircha yaxshi ketmayapti lekin bu yilgi tay ligada yana ham ko'proq gol urishga xudo xohlasa harakat qilamiz คงไม่ได้มีเพียงซาดอมเมียซเยฟและวิลเลียนพอบที่แบกรับความหวังในการทําประตูเท่านั้นเมื่อผู้เล่นดาวรุ่งทุกคนคือขุมกําลังหลักแห่งอนาคตที่มีคุณภาพของสโมสรเมืองทองยูเนเต็ดซึ่งตัวเขาก็เชื่อมั่นในโครงสร้างระบบเยาวชนและพร้อมนำเอาประสบการณ์บนผืนหญ้าที่มีมาถ่ายทอดเพื่อนําพาทัพกิเลนพยองก้าวสู่ความสําเร็จอีกครั้งยอชฟุตบอลชดนมา juda yam kuchli muanton именно muanton futbolchilari shaxsan men uchun juda ham kuchli to'g'ri yosh bo'lishlari mumkin lekin to'p bilan muomalalari texnika jismonan tarafdan juda yam kuchli и nafaqat maydonda tashqarida ham bolalar hammasi juda judayam kuchli men o'ylardimki muanton yosh bolalar yo'q deb o'ylayman shaxsan men uchun yigirma ikki yigirma uch yosh yosh bola emas и biz juda yam yaxshi futbol o'ynayapmiz deb de o'ylayman yo bu gapingiz noto'g'ri deb o'ylayman bitta men bilan pop to'g'ri biz gol urap turganmiz lekin buni orqasida juda judayam katta ish turibdi orqamizdagi futbolchilar murabbiylar jamoanimalar hammasi faqat gol urganimiz uchun biz ko'rinyapmiz xolos lekin Bitta juda -e katta qolgan bolalarni ham mehnati turibdi bu gol bitta men bilan popniki emas hamma bolalarni jamoani goli bu jamoani mehnati bu shuning uchun men o'ylaymanki bitta men bilan po futbol o'ynaganmis hamma jamoa o'ynayapti bollarga rahmat biz qo'limizdan kelgancha yordam berishga harakat qilamiz bolalar bitta faqat hammani mehnati turibdi deb o'ylayman Bilsiz, biz har o'yinda biru nol yutqizib boshlayapmiz men o'zim uh, o'ylashim bo'yicha eng katta sabab bunga biz boshida 10-15 besh minut konsentratsiyani yo'qotyapmiz o'yinga bo'lgan biz o'sha goldan keyin uyg'onyapmiz bizn eng katta nimamiz lekin biz oxirgi bitta ikkita o'yindan beri shu narsa ustida ko'p ishlayapmiz тренировkalarda mario ko'p shu narsani murabbiylar bizga nima yordam berishga harakat qilishyapti ko'proq shu narsani harakat qilyapmiz iloji boricha o'yinga konsentratsiyani jamlab, diqqatni jamlab, bor e'tibor bilan o'ynamoqchimiz. Oxirgi bitta ikkita o'yinda menimcha bu o'xshadi deb o y l ท y m a n บุ๊ัดอ่ะที่บอยากหายจากถ้วยรางวัลแห่งความสำเร็จมาเนิ่นนานทว่าซาดอมเซยฟยังคงเชื่อมั่นในประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดพร้อมทั้งหวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในผู้เล่นชาวต่างชาติที่เข้ามาขีดเขียนความสำเร็จ muanton tarixiy jamoa muanton haqida oldin o'zbekistonda yurganimda eshitgan bo'lishim kerak muanton faqat muanton i buriram haqida eshitganman xolos oldin tailand futboli haqida menimcha judayam katta tarixga ega muanton baribir muanton hozir hozirgi vaqtda to'g'ri katta jamoalar nimasiga kirmayap turgandir lekin baribir o'zini hali ham uh, avtoriteti o'zini nomi o'zini anaqasi bor muantonni shaxsan men uchun hali ham uh, baland darajada to'g'ri hozir buriram uh, BG, banko unighte shunaqa jamoalar balkin moliyaviy tarafdan uh, kuchlidir pul pul nima taraf lekin muanton baribir o'ziga yarasha hurmati o'ziga yarasha muxlisi o'ziga yarasha nomi bor misol men tailand futbolini bilayman lekin ko'chadagi bitta yosh boladan so'rab qayerga borasan desa menimcha muantonni tanlasa kerak deb o'ylayman shu yerdan muantonni kuchliligini bilib olsa bo'ladi men o'ylayman muantono'ziga o'ziga yarasha o'zini nomi bilan tailand futbolida o'zini nomiga ega jamoa to'g'risi tailand moslashib qoldim tailand menga yoqyapti oilam yaxshi his qilyapti o'zini asosiysi hamma xursand endi yana bitta maqsad uanton bilan tailandda chempion bo'lish niyat maqsad bor xudo xohlasa shunga qarab harakat qilish maqsad shu